Shuning uchun obunachilar qo'llab quvvatlab turinglar, bomba narxlarni qo'yishni boshlayman endi. Aka, otangizga rahmat. Yangi kanal uchun, yangi obunachilar uchun 3 million 700 ming ham, 3 million 600 ming ham yo'q. Xohlasin kelib tepasida ko'rib tanlab olsin. 3 million 600 ming so'mda yangi kanal uchun bor. Barakasini bersin, aka. Yana bitta narsa, hop, kanalimiz yangiligi uchun xudo xohlasa bir где-то bir 1000 ta bo'lsak, 1000 ta bo'lsak, 1000 ta bo'lsak. 1000 ta bo'lsak, Hop. syurprizlarni men o'zim qo'yish boshlayman. Shaxsan o'zim. Lekin yana Assalomu alaykum, hurmatli YouTube obunachilari, hojona hoji tog'alarimiz, qo'y qo'zi ishqibozlari. Akalar, bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha o'ptumchilar arzonchilar qishlog'i Saroy qishlog'idagi Bahrom akamizni katta qo'y fermerlarga yetib kelganmiz. Video oxirigacha ko'rib, kanalga obuna bo'lib, bittadan like bosib turinglar. To'liq ma'lumotni Bahrom akamizni o'zlaridan olamiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sizmisiz, charchamasdan? Hammalaring avvalambor yangi kanal ekan. Like, comment, подписка bo'lishni unutmasdan turasizlar. Eng arzonini, eng zo'rlarini qo'yib beraman. Bugun bitta video qilaman. Вообще bomba narx qo'yib beraman. Necha partiya chiqadi, aka, bugungi? Hop, partiyasiga keladigan bo'lsak, soni ko'p. Soni ko'p. Lo'nda va qisqa video bo'lishi uchun bir 4 partiyami, 5 partiyami qo'yib beramiz. Bo'ldi. И eng global muammo bo'lib kelyapti turgan urg'ochilarni yomon narx qo'yib beraman. Sovliqlardan. Urg'ochini tindirib qo'yib beraman. Bo'ldi. Like bosib, kommentariyada qo'llab-quvvatlab turinglar. Inshaalloh, xudo xolasa hammani uyga yetkazdirib, boshqa qilib yetkazdirib beraman. Inshaalloh bir dona olasizmi, 10 dona olasizmi? Avvalambor nima bo'lgan taqdirda ham bu qo'yimizda baraka bor deyishadi. Baraka Gap bor yo'q, aka, deyishadi. xuddi shunday. Kimniki xonadonida bo'lmasa, shu yildan keyin 20 ta, 30 tami, 100 tami o'sha xonadonda bo'lib kelsin. Ilohim nasib qilsin, aka. Endi ya, Jasurbek urg'ochi deb ja rosa gapirdi-ku, mana qarab turing hozir. Mana shu Akalar, bu atmosferani qaranglar. Yeb ichishda muammo yo'q. Yeb Umuman. ichishda muammo yo'q. Akalar, urg'ochini zo'rlarni olib kelib qo'yibdilar. Birinchi partiyaga son nechta, aka? Aniqrog'i 65 tami, shunaqa. 65 ta. Akalar, oyoq qo'li uzun, bellari baquvvat, tikka dumba, yeb icharlari zo'ridan, akalar. Bular yosh oyligi necha oylikka beramiz, aka? Yosh oyliginimi 5 oylik plyus 6 oylikka olishaveradi. 5 oylik plyus 6 oylikka olaverasizlar, akalar. Qorasidan deysizmi, sarig'idan deysizmi, kashtanidan deysizmi, hammasidan bor ekan. Xudo xohlasa olib borib, avgustga qo'chqor qo'shadigan variantlardan. Yerdan balandligi necha, aka? Hop, 70 ga olishaveradi. 70 70 ga plyus minusga olaverasizlar, akalar. Buni qo'ydi ko'rib, bittadan laykni bosib, kommentariyaga "Otangga rahmat" deb qo'ymasalaring bo'lmaydi-yu, akalar. Global muammo bo'lib turgan urg'ochilarni cheksiz sonidan olib kelib qo'yibdilar, akalar. Kommentariyaga "Otangga rahmat" deb yozib qo'yinglar. Aka, buni доставка sini qayergacha qilib beramiz? O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab aloqaga shuni chiqsin, ishlarni bitiradi. Aloqaga chiqisha, ishlari bitadi. Bitadi. Akalar, oq yuz, oq quloqlardan yoqqanini tanlab olaverasiz. Videoni cho'zmasdan, biz yangimiz, akalar. Videoni cho'zmasdan qisqa qilib olamiz, endi o'rganuvchimiz. Buni narxini qanchadan qilib beramiz? Obunachilaring uchun yangi o'zimizni kanal lekin. O'zimizni kanal. O'zimizni qo'ra, o'zimizni kanal. Faqat obuna bo'lib qo'ysalaring, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysalaring, birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Bu yangi yuritilyapti turgan, yana bir bor aytaman, yangi yuritilyapti turgan kanal. O'zimizda keladi, boshqa qilamiz, съёмка qilamiz. Qo'llab quvvatlab, qaydadir kamchiliklari bo'lsa, uzr so'raymiz. Endi ish boshladi. Shunday, aka, shunday, gap yo'q. Endi narxiga kelsakmi, aytaymi narxi? Narxini qancha beramiz? Narxini keling. Har doim mana shunaqa qilib hamma baraka qilyapti-yu, Biz ham barakada qo'yamiz, biz ham baraka qilib qo'yaveraylik. O'rganuvchilar. Haligi 4 million soliq yo'q ekan, 4,5 42, unaqa narxi yo'q. Unaqa narxi yo'q. Yangi kanal uchun, yangi obunachilar uchun 3 million 700 ming ham, 3 million 600 ming ham yo'q. Xohlasin kelib tepasida ko'rib tanlab olsin. 3 million 600 ming so'mda yangi kanal uchun bor. Barakasini bersin, akalar. 3 million 600 mingdan hozir global muammo bo'lib turgan sog'liqlarni 4 million, 3 million 8 qo'yishayotgandi, 3 million 600 mingdan yangi kanal rivoji uchun qo'yib yuborishdi, akalar. Xohlasalaring ekranidagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, lokatsiyalar tashlab beriladi, kelib ko'rib, ustida savdosini qilib olaverasizlar. Xohlasalaring bitta bitta bo'lsa ham videosini tashlab berishadi, akalar. Jasurbek, yana bitta narsa. Bir dona olsa ham 3,5 dan ketdi. Bir dona olsam, Bir dona ichida olsa ham 10 dona olsa ham yoqqanini tanlab olishi 3 million 500 ming so'mdan akalar, tavsiya qilib qolaman, shoshiling. Bunaqa Bitta ham insta chiqdi, 3 million 500 mingdan доставка si ham bo'ynimda. Доставка si ham ichida akalar, bitta olasizmi, 10 ta olasizmi, hammasini olasizmi, uyingiz bo'lsa bo'ldi, yetkazib berishadi. Akalar, buni tavsiya qilib qolaman, do'stga ham, dushmanga ham, bilganga ham, bilmaganga ham akalar. Tez shoshilib aloqaga chiqinglar, ishlaring bitadi. Kommentariyaga o'zlaringni fikrlaringni bildirib qo'yinglar. Kanalimiz yangi, obuna bo'lib, bittadan like bosib qo'yinglar. Aka, ikkinchi partiyasiga navbat beramizmi? Bunimi yana bitta tomoni bor. Video davomida aytib ketish kerak edi. Hali boshida aytildi avgust pagust. Честно, to'g'ri gapiraman. Avgust pagust emas. Kuzda shundoq bor shaq qo'chqor qo'shishadi. Kuzda shunday ozgina yema berib Inshaalloh bu turishadi. yildan keyingi ikkitadan sipilashaveradi. Bir dona olsa ikkitadan. Lekin kuzda qo'shsa bo'laveradi. Kuzda qo'shsa U bo'laveradi. Sentyabrida, oktyabrida yoki avgustda deyish yo'q. Yolg'on gapirish Kimni kerak. ko'ngliga yoqsa, xohlasa avgustda qo'shsin, xohlasa hop oktyabrda qo'shsin. Sababki, sabab nima? Sabab o'g'riga bog'liq. To'g'ri aka. Kimdir yemlar bilan chiroyli boqadigan bo'lsa, sentyabrga qo'shsalangan bo'laveradi. Kimdir qarovsiz qoldirsa, u Agar qarovsiz qochmaydi. Qoldirsa boru, yangi yilda ham garantiyasi yo'q. Bu yildan keyin ham qolaveradi. Bo'laveradi. Shunaqa. Shuning uchun obunachilar qo'llab quvvatlab turinglar, bomba narxlarni qo'yishni boshlayman endi. Aka, otangizga rahmat. Unda ket, ikkinchi partiyasiga qanaqalar chiqadi, aka? Ikkinchi partiyaga ham, ikkinchi partiyaga, xo'p, hozir bir narsa deyish qiyin. Hozir qo'chqor ham qo'yib beraveraman, so'liq ham qo'yib beraveraman. Ikkinchi partiyagami? Qo'chqor qo'yib beraymi? Qo'chqor qo'yib beraman. Ketdik Bo'ldi, aka. ketdik. Agar ikkinchi partiyamizga qo'chqorlarni zo'rlaridan ekan. Aka, bu yerda son nechi bosh? Sonimi? Soni bir 20 dona bor. Soni Qo'yni maqtash 20. kerak yo'q. Narxi bilan maqtanadi. Qo'y o'zi maqtaydi akalar, narxi maqtaydi. Buni boru qorasidan deysizmi? Onasiga nima deyishadi? Ikkita Ikkita bir xil. Bir xil egizakchi. Kallasini aytmaysan bular. Ikkalasi ham bir xil akalar, egizakchi deysizmi? Shulardan olish kerak. Haligi Bitta obunachini. Bitta narsa bor. Bu bizga mehmon, kelib ketadigan narsa. Bu Ko'ngil Xudoyim qo'yilmaydi. Xudoyim bergan chiroy deydimi? Shunaqa narsaki. Xuddi shunday aka. Sababi obunachilar, yangi obunachilar balkim egizak bo'lishi mumkin, balkim yolg'iz bo'lishi mumkin. Biz ham ustida bo'lmaganmiz. Ha. Buni bir narsa deyolmayman. Chunki hammasi kelib ketadigan mehmon. Bittasi bor, yo'talsa, yemasa, ichmasa tan olaman bir hafta ichiga. Bo'ldi, bir hafta kafolatini beradi. Ey, gap yo'q obunachilar. Narxini aytaymi? Akalar, bu narxini o'tib qo'yganlar aka. Tanlab olishga. Tanlab olish qanchadan? Плюс минус yo'q. Оптом tanlab olishga. Bittaga ham Ha, hammasi. 3 million 400 ming so'm. 3 million 400 mingdan akalar, qo'chqorlarni zo'rlarida ichida yoqqanini tanlab olasiz. Xohlasangiz sarig'ida, xohlasangiz qorasidan, xohlasangiz kashtanidan, xohlasangiz aka ikkita bir xilidan tanlab olasiz. Kanalga obuna bo'lib, tez ekran ostidagi nomerlarga aloqa chiqinglar, ishlaring bitadi. Video qilib ham tashlab berishaveradi akalar, musofirdagi akalarimizga ham. Kanalga obuna bo'lib, like bosib turinglar. Unda biz 3-partiyaga navbat beramiz, ha? 3 partiyagami? Ha. Zo'r narx qo'yib beraymi? Qanaqa narx qo'yib berasiz? Yer sharida bo'lmagan narx. 3 million so'mdan 50 ta, 10 ta emas, obunachilar, 50 ta qo'yib beraman. Soni 50 ta, 3 milliondan video tuzmasdan ketaveramiz. Ha, video tuzmaymiz, kerak. Bizda реальный bo'lar ekan, mikrofonsiz. Video tuzish yo'q. Kelar, mana qo'ralar ketyapmiz. Videoni uzmasdan. Qo'radan chiqarish ham yo'q. Qo'radan chiqarish ham yo'q deganlar. Bugunga soni ko'p, lekin videoyimiz uzun bo'lib ketayotganiga bir 4 partiya qo'yib chiqaramiz, xolos akalar. Bu yerda Jasurbek, bitta gapda, obunachilar, 3 million so'mdan va'da berilgan qo'y 10 ta, 15 ta emas. 50 ta soni. Soni Iya. 50 ta. Hop, urg'ochi deganiga urg'ochi, qo'chqor deganiga qo'chqor. Плюс Barakasini минус bersin. Bor, sababi плюс минус deganimning sababiki, hop, 10 tasi qo'chqor bo'lishi mumkin, 10 tasi urg'ochi bo'lishi mumkin. Shunday. Qo'chqor urg'ochi hali ajramagan. Hali ajratmagan. Kelib turib, bunaqasini emas, mana kattasini tortib olaman desan, ketdi 3 milliondan. 3 milliondan. 3 milliondan ketdi. Akalar, bu narxni boru hali 2026 da hech kim qo'ymagan narx bo'ldi akalar. Buni qo'chqor sovliqlar ko'ryapsizlarmi? Bir videodagi qo'ylarga ahamiyat berib qo'yinglar akalar. Va yana bitta narx. Obunachilar, qo'llab-quvvatlasanglar 2 million 800 dan 5 ta chiqarib beraman. 2 million 800 dan. 2 million 800 dan ham 5 ta bor. Otangizga rahmat aka, barakasini bersin. Akalar, bu ham shunday ichida yoqqan tanlab olasiz. 5 ta tanlab oling. 2 million 800 ming. Aka, buni ham доставка si ketaveradi ha. Va bitta olsa ham yetkazaman. Bitta olsa ham ketaveradi. Ichida. 3 millionni ichida. Akalar, tez shoshilib aloqa qilinglar, soni cheklangan. Endi O'zi bitta narsa 50 bor-da, dona. Bu yosh ekan, 3 million ekan deb qo'yyapman. Obunachilar uylaringga yetib boradi, yetib boradi. Oxirlaringga qo'yasizlar, agar hashak yesa 3 million so'mdan pul sanaysizlar. Unisiga ham ketaveradi. Akalar, buni kichkina deganlaring bilan buni o'xirda yalab qo'yyapti-yu, akalar, kombayn bo'lib yeyapti. Yeb ichchisiga bir hafta sinov muddati bor dedilar. Aka, 4-partiyaga navbat beramizmi? 4-partiyaga beramiz. 4-partiyaga qo'chqor chiqaraman, lekin puliga arziydigan. Puliga arziydigan. Ketdikmi? Ketdik. Partiya qanaqasidan? Xo'p, obunachilar, iloyim buni oxirida qo'yishimiz sababki, maqtanim narxni ko'tarib olibdi ya boshqa qilyapti demanlar. Lekin qo'ylarda masalan 4 million 700 ming, 4,5 million, 4 million 800 ming qo'yilgan qo'ylar. Ha, aka, Xo'p, shunday. Keladigan bo'lsak sababi, masalan, qo'ylarni Jasurbek bir xil ko'rsatdi. Mana shu qo'y. Shu qo'y. Ochig'ini aytaman. Qo'yni maqtash video kerak yo'q. davomida aytaman. Sababi maqtashga arziydi. Endi obunachilar bunda qo'y tortyapti deydi-yu. Lafz tilimga javob, eng maydasini tortmayman, eng kattasini tortaman. Shunday. Sababki kimdir ko'radi. Kimdir ko'rgandan keyin, "Voy, zo'r ekan." Eng kattasini tortib ko'rsataman mana shularni. Mana. Mana obunachilar, eng kattasi ham, uzunliklari ham 80 ga olishaveradi bo'yini. Bo'yini 80 ga ketaveradi. 80 ga olishaveradi. 80. Narxiga keladigan bo'lsak, aytadi o'sha aytilgan gap, narxini 4 million 400 ming so'mdan. 4 million Bitta olsa 400 ham mingdan. Xohlasin. Kelib turib, mana shu eng kattasini oldim desin, 4 million 400 ming. Реальный 4 million 400 ming. 4 million 400 dan. Obunachilar, bu qo'chqorlar qaranglar, qora baxmallardan, kashtanlardan, oyoq qo'llari uzun, bellari baquvvat, tikka dumba, hech qachon osilmaydi. Yeb ichishi buniki ham bir haftasi Oy. muddati bor. Ketaveradi. Yeb Yana ichish. bitta narsa, hop, kanalimiz yangiligi uchun xudo xolasa bir где-то bir 1000 ta bo'lsak, 1000 ta bo'lsak, 1000 ta bo'lsak. 1000 ta bo'lsak. Hop, Syurprizlarni men o'zim qo'yish boshlayman. Shaxsan o'zim. Lekin yana Otangizga bitta rahmat, gap, aka. va'da qo'yaman deganimdan keyin 2 million 800 ming, 2,5 million boshida to'g'risi obunachi ko'paytirish uchun 2,5 milliondan qo'yib beraman. To'g'risi gap, shuni orqasidan tirikchiligim o'tadi. Halol olib, halol yedirishni xohlayman. Shunday aka. 100 so'm bersa ham, 10 so'm bo'lsa ham, 1 so'm bo'lsa ham hammasida halollikda. Halollikda Halol baraka bor bo'lsa, aka. ketaveradi aka. Shuning uchun agar 1000 ta bo'laylik, 1000 ta bo'lgan kunimiz kommentdan сразу men o'zim qo'yib beraman. 2 million 500 mingdan, 2 million 500 mingdan 4 milliongacha 5 ta qo'y qo'yib beraman. O'yin uchun, o'yin uchun. O'yin uchun. Keyin bitta narsa bor, shunday uyushtiramiz. Qo'yxonaga kelib turib, kimdir qo'ya oldimi, shuni biletini tiqaman. Bir oy davomida kimdir qo'ya oladigan bo'lsa, hech bo'lmasa 3 ta dona qo'y qo'yib beraman o'yinga. Otangizga rahmat aka. Faqat obuna bo'lib qo'llab-quvvatlab tursin. Shunday Bu aka. o'zimizni kanal. Sizlardan nima ketadi aka? Obunani bosib, bittadan laykni bosib qo'ying. Sizlarga shunaqalar zo'r-zo'rlari birinchidan bo'lib yetib boraveradi. Aka, buni uyga borib 200 gramm, 300 gramm yemini berishaveradi shekilli. Qaytish yo'q. Qaytish yo'q, yuraveradi. Endi sababi, endi buni bo'yini qaysidir qo'y kichkina ko'rinib qolishi mumkin, qaysidir qo'y katta ko'rinib qolishi mumkin. Oxir bo'yi 60. Oxirda bo'yi 60 55 60. Oxirdan O'zi ancha o'shandan baland solishtirib aka. olishaversin. Mana Qo'yni. aka, ko'ryapsizlar. O'shandan solishtirib. Biz ham qo'yni aka ko'tini tagiga borib olganimiz yo'q. 3 metr bu yoqda olyapmiz. O'zlaring ko'rib baho beraverasizlar. Obunachilar, qulog'ida baldag'i borlar, baldoq taqib qo'yilganlar sotildi. Sotildi. Hop, qulog'ida ko'k baldag'i borlar, hammasi urg'ochi. Hammasi Bir joyga, hop, Surxondaryoga berildi. Shunday. Bu urg'ochilarni kattalarini Surxondaryoga berdik. Yana bir bor hammalaringga kattakon Rahmat. rahmat deymiz. Kanalni Qo'llab kuzatib quvvatlab, boringlar, akalar, like, qo'llab kommentlarni quvvatlab turinglar. qo'yishlaringni yana bir bor so'raymiz. Like Sizga comment ham rahmat. Sababki like comment ancha obunachi olib kelishi ham mumkin yo boshqa qilishi ham mumkin. Agar kimdir like bosib, comment bosadigan bo'lsa, inshaalloh hammani uyida shunaqalarni nasib qilsin. Ilohim aka, nasib qilsin. Men shunday so'rayman. Bitta menda emas, boshqasida ham bo'lsin. Shunday aka, shunday. Lekin ana comment yozishni boshlashadi-yu, negativlar. Negativlar. Ey, negativ yozanda negativ sizlarga ham bo'lsin. Negativlar ham kerakda aka. Voy, o'shalarga Videomizni ham bo'lsin. videomizni ko'tarib berishadi. Negativ yozsa, qo'y kerak odam Voy, ko'radi, negativ, manfaatli bo'ladi. Negativ sizlarga ham omad tilayman, omad tilayman. Sizlarni ham uylaringizda shunday bo'lsin. Shunday, Sizda qaytish shunday. yo'q. Negativ Qaytish yo'q. yozibdi deb birovda zarracha yomon nazar bilan, yomon so'z bilan o'qish yo'q, muammosi yo'q. Akalar, bugunga shu 4 partiya qo'zi qo'chqorlarni qo'yib berdik. Akalar, buni maqtashni keragi yo'q. O'zi qo'y o'zini o'zi maqtaydi. Akalar, tez shoshilib ekran ostidagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Qo'y, qo'zi, qo'chqor, sog'liq hammasidan bor. Kanalga obuna bo'lib, bittadan laykni bosib qo'yinglar. Birinchi bo'lib sizlarga chiqadi, akalar. Video tugatamiz aka shu yerda. Shu gap negativ gazini bosamiz deydi. Bunaqasi emas, bunaqasi ham bosaylik. To'g'ri, aka. Obunachilar, bu bilan videomiz tugab qolmaydi. Xudo xohlasa Xohlagan keyingi paytlar, kunlar chiqadi. Kechasimi, kunduzimi, Rossiyadagilar telefon qilib aloqaga chiqaveringlar. Farqi yo'q, qaydan bo'lsa ham aloqaga chiqib ishlaringni bitiraman. Bu 50 ta, 200 ta yo 100 ta bilan kamayib yo to'xtab qolmaydi. Oxiri ko'p. Sababi Tez narigi yeraman. qo'radan bunga sig'magani uchun olib chiqolmadim.